İki türlü. Birinciden Allah'ın hakkı, hukuku. Allah'ın hakkından soruladığın amanatlarımız var. O bütün ibadetlerimiz. Eğer ibadetlerimizde bir nakıslık kıladığın olsak, bilin biz Allah'ın amanatına hıyanat kılıyoruz. Şimdi ikinci bir türü, bendeler birbirleri bilen oralardaki hak, hukuk. Bunda hem her birimiz kareylik. Üstümüzde hakkı bulanların hakkını ota olarak farzandga, farzand otaga, qo'shnichilik, qavm qarindoshchilik, er-xotinlik, nimaiki bandalar orasida bandalar bilan omonat bo'ladigan o'rinlarni bilasiz, illa uni tezlikda ado qilishlikka shoshiling. Allohning haqqi bo'lgan omonatlarda Alloh rahmatli bir zotdir, rahimdir, karimdir, kechar deya umid qilamiz. Chunki Parvardigori olam Arhamur Rahimindir. Ammo bandalarning haq huquqini hech qachon Alloh subhanahu va taolo ham hatto kechmas ekan, toyinki qiyomat kunida qaysi birimizni ustimizda birini haqqi qolgan bo'lsa, hatto jannat amallarini to'ldirib qilib qo'ygan bo'lsak ham, hatto deyiladiki shahidlarga ham, shahidlarga faqat ularga endi beriladigan yoki ularga qolgan ish faqat jannatga kirish bo'ladi. Lekin shunda ham ey shahid to'xtagin. Sen shahidligingdan avval seni beradigan omonatlaring bor edi. Omonat sohiblari, omonat egalari kutib turibdi. Oldin ularni omonatini ado qilgin deya Parvardigori olam hatto shahidlarni jannatdan to'xtatib qo'yar ekan. Shuning uchun eng buyuk omonat Allohni haq huquqidan keyin, ya'ni Allohni bizga farz qilgan, buyurgan ibodatlari, payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnat saniyalaridan keyin eng buyuk amal oralarimizdagi omonatga xiyonat qilib qo'ymaylik. Birimiz birimizni zulm qilib urmaylik, so'kmaylik. Hattoyinki Alloh taoloning adilligidan, omonatdan shunday asarlar, shunday hadislarda keladiki, shohli qo'y, shohli bir qo'chqor, shohsiz bir qo'chqorni shohlab qo'yib, unga zarar berib, aziyat yetkazganligi uchun Parvardigori olam qiyomat kunida shohsiz bo'lib dunyoda o'tgan qo'yga yoki o'sha hayvonga, jonivorga shoh ato qilar ekan. To'yinki sen shohlab olgin, seni shohlagan o'sha jonivorni qasosingni ol degin. Ol deya Parvardigori olam shunday shohsizlarga shoh berar ekan. Mana shu darajada hayvonlarga ham adolat bilan turadigan Robbimiz endi bandalar haq huquqida bandalarni o'zlariga rizochiligini Parvardigor olam havola qilar ekan. Har birimiz qo'rqaylik, omonat egalari omonatlarini taslim qilsinlar Alloh taologa ketishlardan avval.